alaykum aziz dinleyicilar va kanalimizga xush kelibsiz. Buxoro viloyati Jondor tumanining Navoiy kolxozidan Sharslon qishlog'idan sizlarga tushokni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda mana yangi ishlab turgan buldozer ham bor. Buldozer ham sotiladi. Video davomida yana ko'plab ma'lumotlarni aytib o'tib ketyapmiz. Marhamat, kimda kim qiziq bo'lsa, 600 ta aholiga bemalol tok bilan ta'minlab oladi. Avtomat tok o'chsa bu yonadi, tökülgende bunu özü uçadı. Batafsir malumotlarını aytib ötüp ketganmiz. İşlab turgan dujok sotiladi. Kimga kim qiziq bo'lsa agar mana shu raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Siz ham o'z mahsulotingizni bizning kanalda reklama qildirmoqchi bo'lsangiz, mana shu raqamlarga bemalol aloqaga chiqaveringlar. Mana shu raqamlarga dujok bo'yicha ham aloqaga chiqsangizlar bo'laveradi. Mana shu ikkala nomer sizlarning xizmatingizda. Bir donadan like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. O'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolaman. Aka-ukalarim, marhamat. Ana 60 ga 12 8000 ta tovuq boqilsa bo'ladi. 3 ta ventilyator qo'yilgan, sharoitlari zo'r, to'k, hamma narsa qo'yilgan. Ijaraga beriladi. 1 oylik ijara pulisi 5 million aytilyapti. Marhamat, ekraningizdagi nomerlarga chiqaverasizlar. To'liq video kanalda bor. Videoni o'tkazmasdan like gumbulatinglar. Bismillahirrahmanirrahim. Mana sizlarga aytib o'tib ketgan 50 voltli dujokni ko'rsatib o'taman. 600 ta aholiga bemalol tok ishlab chiqarib beriladi. Bu yerda ikkita yangi akkumulyatori bor. O'sha ikkita akkumulyator bilan qo'shib beriladi sizlarga. Bu endi yomg'ir yoqqanligi uchun akkumulyatorlarni ichkariga kirgizib qo'yganlar. Mana yangi SSR davridagi narsa ishlab turibdi bu. Hozir shu yerni polna tokini ishlab chiqarib beryapti. Narxini ham aytib o'tib ketamiz. Mana yangi, hech qayerga hech narsa tegilmagan yangi narsa. Motorlari ham zo'r, ventilyatorlari ham hamma narsasi ishlab o'tiribdi. Olmishtalik ha? Olmishtalik ekan aka-ukalarim, bu mana 50 talik deyman. Olmishtalik bemalol 600 ta aholiga bitta rayon bo'yicha ham tokni bera oladi bu. Mana hamma tarafidan ko'rsatib o'taman sizlarga, ishlab turibdi. Buni tushunadigan mutaxassislari bo'lsa agar, o'zi yaxshi biladi. Mana bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaveringlar. Video davomida yana bir ma'lumotni aytib o'tib ketaman dedim. Mana shu yerda ko'rayotgan bo'lsangizlar agar, to'g'rida tavxona uchun joy taxlangan. Tavxona qilaman degan aka-ukalarimiz bo'lsa, bular tavuqlarni boqaman deb o'tirgan yoki tuxum yo'nalishida 60 ga 12 ha joyi. 60 ga 12 bemalol tok, gaz, hamma narsa bor sharoitda. Kimda kim qilmoqchi bo'lsa agar shu biznesni, bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaveringlar. Ijaraga beriladi faqat, sotilmaydi, ijaraga beriladi kelishilgan holda. Mana dvijokni zo'rlari mana bu yerda, mana bunisi ham bor, bu ham beriladi mana. A'lo holatda ishlab turibdi. Bu shunday narsaki, mana bu yerda kabellarni ham zo'rlardan liniyalar, mana shu kabellari bilan sizlarga beriladi. Shunday narsa bu, tukni past olib beradi, yo boshqa emas. Naborot tukingiz past bo'lsa, borku bu dvijok naborot ko'tarib beradi. 380 gacha ishlaydi bu. 380 gacha ishlaydi. Tuk pas yo'q demaydi. Naborot tukni kuchaytirib bersa kuchaytirib beradi, lekin kam olib bermaydi. Buldozerni ham aytib o'tib ketamiz. Buldozer ham sotiladi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 5000 dollar aytilyapti. Yanada savdosi bor aka-ukalarim. Kimda kim o'z tavxonasiga bo'ladimi, parniklarga bo'ladimi, kattagina bir kirpich zavodga bo'ladimi, boshqa yerlarga bemalol ishlatsangizlar bo'laveradi akalarim. Telefon raqamlariga aloqaga chiqinglar, sizlarga kelishtiribgina beriladi. Buldozerni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Buldozer ishlab, mana shu yerdagi baliq havzalarini o'zi qozib, o'zi ishlagan buldozer ham ishlab turibdi. Lekin mashin narsada aka-ukalarim, mayda dvijokchalarni olasizlar, tok aytganday bera olmaydi, boshqa narsa bo'lsa ham bu ishlayveradi bemalol.
standart bu. Xalas toyxotga ishlasa aka-ukalarim 1 soatga bu 2 litr salarka yeydi. Agarda ko'p joyini yoritib beradigan bo'lsa, ko'p ishlaydigan bo'lsa 1 soatda 15 litr salarka bilan ishlaydi bu. Bu yerda o'zlari ishlatib o'tirgan bo'lganlar, kechagacha ishlatib o'tirgan bo'lganlar, bunga yana bitta o'zlariga maydaroqdan olib kelganlar. U 20 dedingizmi? Ha, 10 talik olib kelingan. Buni sotuvga qo'yganlar, ishlab o'tirgan narsa bu. Bemalol kelsangizlar, ishlatib yoqib olib ketaverasizlar aka-ukalarim. Hamma narsa bor. Buni keyin yana bir narsani aytib o'tib ketaylik. İşlemeye kalsa ya ustası, zatçası, hemen ersası bor. Cevap topu veriladı, ustaları geçesilerge ayıtıp ötüp getiladı. İşlep durgan ne ersa bu? Bana kevkelerim, işlep durgan buldozer sotuladı. Eğer de kimde kim kirpiç zavutge, yok ki boşka işi uçun kerek büledigen bölse, yangi işlep durgan buldozer sotuladı. Bana keçe... O'tgan kuni men hozir qozilgan joyini ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Ishlab turibdi bu. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Buldozer sotiladi. Buni ham narxini aytib o'tib ketamiz. İşlab turgan buldozer. S-Breeze o'ttiz. Buni ishlatib yurganlar yo'q, bilganlar bo'lsa agar, rasxotini ham o'zi yaxshigina tushunadi aka-ukalarim. Mana ko'ryapsizlarmi? Bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaveringlar. Firmachi akalarimizga juda asqotadi, olasizlar o'zlaringiz. Firmalaringizda ishlatsangizlar ham bo'laveradi. Kirpich zavodlarga ham zo'r ketadi. Akamizning o'zlari mana shu bilan bitta balg'avuz ochganlar. Hozir o'sha balg'avuzani ham ko'rsataman sizlarga. Buni narxini ham hozir aytamiz. Ina narxi shampun 5000. 5000 dollar aytilyapti mana shuni narxi. İşlab turgan kimda kim aytyapman-ku. Akalarim, agar kelsangizlar Dujokam bu ham sizlarga ishlatib, haydab ko'rsatib beriladi. Bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Manzil yana eslatib o'taman. Buxoro viloyati Jondor tumani Navoiy kolxozi Sharislon qishlog'ida. Hozir ochilgan balg'avzani ham sizlarga ko'rsataman. Mana aka-ukalarim ko'ryapsizlarmi? Mana shu buldozer bilan mana shu yerda balg'avza ochgan aka-ukalarimiz yomg'ir yog'ganligi uchun endi to'xtab qolgan. Mana shu yerda yana chuqur qilib balg'avza qiladilar. Mana bu yerni ham mana 4 ta joyga shu yerga o'zi balg'avza ochgan. Mana shu texnikani o'zi 4 ta balg'avza ochgan. Dujokam 5000 dollar. Buldozer ham 5000 dollar aytilyapti. Bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Meni o'zimga ham aloqaga chiqsangizlar bo'laveradi aka-ukalarim. Olaman degan aka-ukalarga bemalolgina kelishtirib beramiz. Yana aytib o'taman, mana bu yerda 60 ga 12 joydagi tovxona ham ijaraga beriladi. Hamma sharoitlari qilib qo'yilgan. Bemalol tuxum yo'nalishidami, go'sht yo'nalishidami? Bemalol tovuqlaringizni boqib, o'zlaringizni bizneslaringizni qilishlaringiz mumkin. Ijaraga beriladi faqatgina. Mana shu buldozer bilan, mana shu yerlar polna shu buldozer ochib ishini qilgan. Yanada ishini qilib beradi sizlarga aka-ukalarim. Bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaveringlar.